Iroqdan Suriyaga Dajla daryosidan kechib o'tar ekanmiz, tez orada qarshimizda harbiy karvonga duch keldik. Bu Amerika harbiylari karvoni. Amerika bayroqlarini mashinalarda aniq ko'rishingiz mumkin. Ular mintaqani tark etmoqdalar. Ular oxirgi 3 yilda bu yerda kurdlarga IŞİD'ga qarshi kurashda yordam berayotgan edi. IŞİD'ga qarshi kurashda shu vaqtgacha 11 ming kurd ayol va erkak askarlari halok bo'lgan. Hozirda ularning yaqin ittifoqdoshlari undan-da kattaroq xavf o'ngida ularni tashlab ketmoqda. Turkiya chegarasidan uncha uzoq bo'lmagan Qamishli shahridagi shifoxonada biz Turkiya bombardimonlari oqibatida jarohat olgan kurd askarlarini uchratdik. Ya'ni avvalo men ya'ni dugonalarim Turkiya hamlasiga qarshi turdilar. Ana shu yo'lda hayotdan ko'z yumishdi. 21 yoshli Bafrin Manbij va Raqqada IŞİD'ga qarshi kurashgan ayollar harbiy bo'linmasi a'zosi edi. Dugonalaring jangohda halok bo'lsa, albatta yuraging o'rtanadi. Jarohat olsalar ham juda og'ir. Turkiyaning aytishicha, chegarada xavfsiz hudud yaratish kurd jangarlaridan o'zini himoya qilish uchun muhimdir. Ammo bu amaliyotlarda aziyat chekayotgan faqatgina askarlar emas, 10 minglab aholi uylarini tashlab chiqishga majbur bo'lgan 120 inson dunyodan ko'z yumgan. Ulardan biri Saraning akasidir. Ota-onasi hali Saraga akasi yo'qligini aytmadi, chunki uning aziyatining o'zi cheksiz. Amerika kuchlari ketar ekan, Sara singari Suriyadagi kurdlar kelajagi katta savol ostida qolmoqda.